Boshimga sinov kelib qoldi, aka, ko'plar qochib ketdi. Kontrakt qilgan bitta ikkita joylarim qochib ketishdi. Aka, hozirgi shunaqa vaziyat, hozirgi shunaqa zamon, birovni 100 dollar bo'lmasa 500 dollar berayotgan zamon emas. Hozir shunaqa zamon, bir biriga bermaydi. Bersa, o'shani ro'kach qiladi. Beradi, o'sha narsani sizdan ertadan so'rab oladi. Shunaqa zamonda hozir. O'zi bilasizki, shunaqa vaziyatga. Shunday qamalib qoldim. Kontrakim bor. Rahmon Ali. Bilasizlar, o'sha lider Avtocity. O'sha odam bo'lib ketib qolsa kerak deb o'yladimda man qamalib ketgandan. U meni hech qachon chaqirmagan, man o'zim kelganman. U lekin bir hafta oldin u bilan Malayziya edimda, shu narsa anavi bo'lib qoldi. Hech qanaqa man bo'lib ketsa kerak u deb o'yladim. Yo'q, u aka kontraktni ham buzmagan. Keyin ham uyga borganda aka 10 ming dollar pul berganda, 10 ming dollar pul berib, ustiga yana bir 2 ming dollar pul berganda, kontraktlarimdan tashqari har oylik kontraktim tushib turadi. Pul berib, mana agar yana yetmasa, Goldga aytasizlar, qaysidir joyga yetmasa deb akamni qo'liga berib ketgan. Chiqdim aka man. Kim qoldi, kim anaqa qilmadi. Lekin sen qamoqdaligingda qaytib kelganda qamab qo'yishdiku. U inson, o'sha inson anaqa tagida, gap tagida qolib ketdida. Har xil chumo blogerlar video qilib chiqdi, uni ayblashdi. To'ppa to'g'ri. Yo'q, man chiqib kelgandan keyin bilaman bunaqa narsalarni. Tushunyapsizmi? Hamma yoqqa borsa san Rahmon, yo'q, man Rahmonni chaqirmagan aka. U mana shu narsani соответствие qilish kerak, bu narsani berdi. Sizni yomon kuningizga sizga yaxshilik qildimi? Qanaqa inson bo'lmasin, sizni bir umr esdan chiqarmasligingiz kerak. Bir umr. Mana Bobur menga shuncha yaxshilik qilgan, man Tailandga chaqirib, mana shunaqa vaziyat keldimmi? Man hech qachon Boburni unutmayman. Ham endi Rahmon Alini ham unutmayman. Брат ni ham. Chunki hozir shunaqa zamon 100 dollar bermaydi o'sha odam. O'sha vaqtga deb borganda qamalganini eshitib, birdan shuncha pul berib, agar yana nimadir kerak bo'lsa aytasizlar. Man chiqdim aka. Bunaqa bir nimani ya aka. Sizni eqish kerak bo'ladi, siz farzandlaringiz bo'ladi, ularga pul kerak bo'lib qoladi, lekin ular aytolmaydi. Oilam o'zi, otamni, akamni o'zi hamma narsa yetarli. Ularga pul. Lekin unaqa bir nimani qilib borib, u boshqacha narsa. Chiqdim aka, shuncha pul bergan ekansiz. Ha, berganman. Ha, hozir shu narsalarni kontraktimizga qo'shib yuboramiz. Man o'sha narsalarni sizga reklama qilib, birga ishlab sizga uzib yuboraman desam, u inson shu narsani aytdiki, u narsani uka Alloh uchun berilgan dedi. Menga aytdi. U narsani kechganmiz, uni eslamang, yangi kontrakt qilib yuboraylik deyapti. Aka, necha pul topsin, aka shunaqa boylar bor, qattiq boylar bor.